Assalomu alaykum, Tehran bilan bu kuzatuvchilar ekanmizda. Telefon yana qo'shimcha narsalarni omadli beramiz. Shartnoma qiladi. Usta bo'lish oson emas akalar, to'g'rimi? Lekin bu kasb rostdan zo'rda. Qilayotgan ishinglarni ko'rib, odamlarning uyida quvonch bo'lishini bilsanglar, boshqa gap kerak emas-da. Har bir plitka, har bir Birodarim, siqilma. Rizqing kafolatlangan. Yozilgan kuni keladi. Faqat yozilgan kuni keladi. Ungacha shoshilma. Erta ham emas, kech ham emas. Allohdan taqvo qil, halol bo'l, sabablarni qil, Allohga tavakkul qil. Tamom. Rizqni o'ylab siqilma. Rizq Allohdan birodarlar. Hunarimizdan ham emas, otamizdan ham emas, ishxonamizdan ham emas, shepdan ham emas. Kimdan? Allohdan. Sen tirikmisan? Demak rizqing bor. Agar rizqing tugagan bo'lsa, ustachilik ishlari tugamaydi, tugamaydi. Biz o'zgarib ketganimiz yo'q. Aslo kibrlanganimiz ham yo'q. Falaklarga yetganimiz ham yo'q. Haq oldida, xalqning oldida biz o'zgarib ketganimiz yo'q. Hurmat qilsa bizning go'shamiz, hurmatiga hurmat qo'shamiz.